İslamov, Ibrahimov tayyorgarlik ko'rdi. Ibrahimovdan zarba, xavfli darvozabon to'p nima? Qanotroqqa, burchakroqqa tepkanida nisbatan murakkabroq bo'lardi. Temur Mamasiddiqov yuqoridan zarba bosh bilan. Hozir ko'raylik qani 23 adashmasam. Ha, 23 Abdurov Buriyev. Biz adashmadik. Biz adashmadik. To'g'ron. Ancha qiziqarli bahs bo'lishi kutilyapti va hozir bosh bilan yo'llangan zarba Otabek Jo'rayevga molik o'yinlar bor. Va Olimpikdan hujum Temur Mamasiddiqov zarba va gol! Ajoyib ijro! Temur Mamasiddiqov bosh bilan ko'raylikchi. O'yindan tashqari holat yo'q. Toza gol. İki markaziy himoyachi Temur Mamasiddiqovni o'tkazib yubordi. Oh, pasga qarang. Shahzod Akromov. Nasaf tarbiyalanuvchisi Olimpikka o'tdi. O'yin amaliyoti kerak Akromovga. Va mana bunday shedevr pas. Qoyir. Mazza qilib o'tirsan. Jasur Jaloliddinov bugun zaxirada qolgan. Umuman qaytnomaga kiritilmagan aytib o'tdim unda. Juda ham xavfli tashlanish. O'ylaymizki, faqat sariq bilan cheklaniladi. Sariqli qo'pollik, qizil bo'lmasin. Qizil bo'lsa o'yin buzilib ketadi. Nodirbek Mukarov nimani o'ylab bunday tashlandi? Qizil. Hakamning qo'lida qizil kartochka. Turok. Sariq bo'lishi mumkin, sariq. Qizil bekor qilinayapti va aytib o'tganimdek kartochka. Said Azamat yaxshi pas, imkoniyat bor, chiroyli pas, zarba, yana bosh bilan, yana mamasar. Bu birinchisi. Bunisi o'yindan tashqari holat yo'q edi. Temur Mamasiddiqovdan pas, Ibrohim Ibragimovdan hujumini boshlab bermoqdi. Yana oldinga to'p yetkazib berildi. Yaxshi imkoniyat, birga bir vaziyat, zarba! Darvozabon. Mana bu holatda, lekin undan oldin Temur Mamasiddiqovda adashmasam yo'q edi ofsayd. Yana xato. Yana Olimpikda imkoniyat, yana zarba va darvozabon. Ibrahimovdan pas, Mamasiddiqovdan zarba. Bu ikkinchi holat. To'rondan javob. Yuqoridan pas, darvozabondan xato. Ikkinchi harakatda uning zarbasidan keyin Rahimjon Davronov to'pni OKMK jamoasi taklif etdi. Shahzod hozir tibbiy yordam oladi. Degandek va yaxshi pas, zarba, to'p darvoza to'rida. 2-0. Pik bilan solishtirganda tarkib deyarli bir xil. Yolqinroq, yaxshiroq o'yin kutgan edim Yaypan klubidan bugun. Lekin amalda, ayniqsa ikkinchi bo'limda yaxshi pas, imkoniyat bor, zarba kerak, zarba yo'llandi-yu u qadar kuchli yuqoridan pas. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. Qarshi hujum yo'q, darhol qaytarib olishayapti. Mehmonlar yana jarima maydoniga. Kim zarba yo'llaydi? Hozircha zarbasiz davom etishayapti. Saidxonov ancha faollik bilan ajralib turibdi. Abega, Abega to'pga yetib borish qiyin edi. Shukron Yo'ldoshov tayyor turgandi. Toshtemirov. Bo'ldi qadrli do'stlar, uchrashuv o'z yakuniga yetmoqda. O'zbekiston Super Ligasi 18-turining birinchi o'yini Olimpik Toshkent va Yaypanning Turon jamoalari o'rtasida bo'lib o'tdi. Bahsda 2-0 hisobida Temur Kapadze shogirdlari g'alaba qozonmoqda. Temur Mamasiddiqov hisobni ochdi 27 daqiqada. Ali Sherodilov 73 daqiqada jamoasining ikkinchi goliga mualliflik qildi. Shu tariqa may oyidan beri Olimpik birinchi marta g'alaba qozonmoqda va jadvaldagi ochkolarini 3 ko'paytirib olyapti. Turon jamoasi esa ketma-ket 3 mag'lubiyat. Keyingi bahslarda Yaypan klubiga omad tilaymiz. O'ylaymizki,
Turon jamoasi hali o'z so'zini aytadi. Yosh olimpiyachilarga O'zbekiston olimpiya terma jamoasiga saralash bahslarida